Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Barchangizga xayrli kun. Bugungi mavzuyimiz sizlarga juda ham qiziq bo'lgan nanobiotexnologiya asoslari haqida bo'ladi. Videoni ko'rish davomida agar video sizga yoqgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ana endi biz boshladik. Nadmoleküler derecede tashkil qilingan tirik sistemalarning nanobiotexnologiyalari. Birinchi bo'lim. Hujayra plazmolemalarining tuzilishi. Tirik sistemalarning nadmoleküler derecedagi struktura va funksional birligi biologik membranalar, organoidlar va ularning qismlari hisoblanadi. Biologik membranalar hujayrada saqlangan barcha modda, organoid va suyuqliklarni atrof muhitdan ajratib turadi. Hujayrani organoidlarini shakllantiradi. Ular murakkab tarkibga va tuzilishga ega. Biologik membranalarni struktura va funksiyalari haqidagi ma'lumotlar faqat elektron mikroskopiya tadqiqotlar asosida olingan. Bu tadqiqotlarni Zinger va Nicholsonlar 1972-yilda plazmolemani suyuq manzarali modelini yaratish bilan nihoyasiga yetkazganlar. Bu modelga ko'ra plazmolemma nima? Plazmolemma bu hujayrani tashqaridan chegaralab turuvchi sirtqi tuzilma. U hujayrani hujayradan tashqaridagi muhit bilan aloqasini amalga oshiradi. Plazmolemmaning qalinligi 5-10 nanometr. Plazmatik membranalar asosan birga-bir nisbatda olingan oqsillar va lipidlardan tuzilgan. U ikki qavat lipid molekulalari yordamida shakllanadi. Lipid molekulalari gidrofil boshcha va gidrofob dumdan iborat. Lipidlarning gidrofob dumi lipidli qavatni ichiga, gidrofil boshchalar esa tashqariga qarab joylashgan. Plazmolemmani lipidlari va oqsillari gelsimon konsistensiya hosil qiladi. Membrana oqsillarini tiplari. Membranada lokalizatsiya bo'lgan oqsillar membranaga spesifik xususiyat beradi va har xil biologik vazifalarni bajaradi. Masalan, o'tkazuvchi, ferment, strukturali molekula va boshqalar. Oqsil molekulalari lipidli qo'shqavatda manzarali bo'lib tarqalgan bo'ladi va uning ichida bemalol harakatlanadi. Savol: oqsil molekulalari qanday qilib lipidli membrananing butunligini saqlagan holda qo'shqavatda ushlanib qoladi? Lipidli qo'shqavatda oqsil molekulalari lipid molekulalarini polyar va napolyar qismlari bilan bo'ladigan gidrofob elektrostatik va boshqa molekulalar aro o'zaro munosabatlar tufayli ushlanib turadi. Shuning uchun ham oqsillarni lipidli qo'shqavatda erkin harakatlanganlariga qaramasdan plazmolemmaning konstruksiyasi yetarli darajada mustahkam bo'ladi. Tadqiqotchilarni hayratda qoldirgani oqsillarni xilma-xilligidir. Membrana oqsillari nafaqat tuzilishlari va funksiyalari, balki joylashishlari bo'yicha ham xilma-xildir. Membranali oqsillar o'zlarini lipidli qo'shqavatda joylashishlari bo'yicha ikkiga bo'linadi. Periferik va integral oqsillar. Periferiyada joylashgan oqsillar lipid molekulalarini polyarli boshchalar bilan elektrostatik o'zaro ta'sirlar orqali bog'langan. Membrana hosil qilishda asosiy rolni integral oqsillar bajaradi. Integral oqsillar to'liq yoki qisman membranaga botirilgan bo'ladi. Membranaga to'liq botirilgan oqsillar integrallangan oqsillar, qisman botirilganlar esa yarim integrallangan oqsillar deb yuritiladi. Ba'zi oqsillar membranani to'liq teshib o'tadi. Ularni teshib o'tuvchi yoki transmembranali oqsillar deb ataladi. Hujayra membranalarining 3-chi komponenti uglevodlarda. Ular asosan oligosaxaridlar va polisaxaridlardan tashkil topgan. Savol: hujayra membranalarida uglevodlarning biologik roli nima? Plazmatik membranalarning uglevodlari oqsillar bilan bog'langan holda glikoproteinlarni
yoki lipidlar bilan bog'langan holda glikolipidlarni hosil qiladi. Ular hujayra membranasining sirtida glikokaliks deb ataluvchi nad membranali qo'sh qavat hosil qiladi. Glikokaliks hujayralar aro o'zaro munosabatlarni amalga oshiradi. Hujayraning biologik himoya mexanizmlarida ishtirok etadi. Membranalarda oqsil molekulalarini stabilligini ta'minlaydi. Plazmalemmaning funksiyasi. Plazmalemmaning funksiyasi hujayra sitoplazmasi va hujayradan tashqaridagi muhit chegarasida joylashish holati bilan belgilanadi. Baryerlik vazifasi sitoplazma bilan hujayrani o'rab turgan muhitni mexanik ajratib turishi. Transportlik vazifasi moddalar, chastitsalarni, ya'ni tanlovchi, boshqaruvchi, passiv va aktiv transportni tashish, hujayra bilan atrof muhit orasidagi bog'liqlikni ta'minlash. Boshqaruvchilik vazifasi muayyan hujayrani, boshqa hujayralarni va hujayralar aro moddalarni tanib olishi bilan belgilanadi. Bularni amalga oshishda plazmalemmani sirtida joylashgan spetsifik retseptorlar, ya'ni signalli molekulalarga, masalan, gormonlar ishtirok etadi. Tirik hujayralarni plazmalemmalarini alohida funksiyalarini har tomonlama va chuqur o'rganish uchun an'anaviy tadqiqot usullari yetarli bo'lmaydi. Savol: plazmalemmalarni funksiyalarini chuqur o'rganishda qanday amalga oshirish mumkin? Pensilvaniya universiteti olimlari bu savolga birinchilardan bo'lib javob topganlar. Ular dastavval juda sodda sun'iy hujayra yaratdi. Sitoplazmani o'rniga ular ikki qavat polimer, polietilen glikol va dekstran eritmalarini ishlatdi. Bu moddalar bir-biri bilan aralashmaydi. Hujayra membranasini lipidli qo'sh qavatdan shakllantirdi. Bunday hujayralarni har xil muhitlarga joylashtirib, olimlar hujayra membranasini baryerlik va transportlik xususiyatlarini tekshirdi. Ma'lum muhitlarda olimlar sun'iy hujayrani kurtaklanganligini va bu jarayonda hujayra membranalari faol ishtirok etganligini kuzatdi. Elementar biologik membrana haqida tushuncha. Plazmalemmaga o'xshagan tuzilmalarning hujayrada keng tarqalganligi, ularning tuzilishini universalligi elementar biologik membrana tushunchasini fanga kirishiga asos bo'ldi. Elementar biologik membranaga asosan lipidlarning ichki molekulyar qavati, ya'ni lipidli qo'sh qavat va ularni har ikki tomoni hamda ichida joylashgan oqsillar xizmat qiladi. Hujayrana struktura qismi membranali va membranasi bo'lmagan organoidlar, ya'ni organellalarga bo'linadi. Organoidlar deb hujayrani ma'lum tuzilishga ega bo'lgan va spetsifik funksiyani bajaruvchi doimiy qismga aytiladi. Membranali organoidlar tarkibida biologik membranalar ishtirok etadi. Hujayra plazmatik membranalari hujayra yadrosi, endoplazmatik tor, plastinkasimon kompleks, ya'ni Golgi apparati, mitoxondriyalar, lizosomalar, peroksisomalar, xloroplastlar, mikrovorsinkalar membranali organoidlarga kiradi. Membranasiz organoidlar o'zini shaxsiy o'rab turadigan membranasiga ega bo'lmagan organoidlar bo'lib, ularga ribosomalar, mikronaychalar, sitoskeletlarga o'xshagan organoidlar kiradi. Biologik membranalar asosida nanostrukturalar yaratish. Elementar biologik membranalarni lipidli qo'sh qavatlarini noyob hossalari, biotexnologiya, tibbiyot va sanoat ishlab chiqarishining har xil sohalarida faoliyat ko'rsatayotgan olimlar va injener konstruktorlarning diqqat e'tiborini o'ziga tortgan. Savol: tirik sistemalarni mana shu nanostrukturalardan sun'iy nanostrukturalar yaratishda foydalansa bo'ladimi? Tadqiqotchilar qo'sh qavatdagi lipid molekulalarini orientatsiyasiga e'tibor berganlar. Qo'sh qavatdagi lipid molekulalari shunday joylashganki, ularni molekulalarini nopolyar dumlari lipidli qo'sh qavatning ichiga,
ya'ni boshqa qavatning lipidlarini dumlarga qarab joylashgan. Lipid molekulalarini polyar boshchalari esa tashqariga qaragan. Savol: qo'shqavatning fragmentlari suvda o'zlarini qanday tutadi? Olimlar qo'shqavat fragmentlarini suvga solib, kichik dumaloq pufakchalar hosil qilganini kuzatganlar. Pufakchalarni devori lipidlarni qo'shqavatidan tashkil topgan bo'lib, ularni polyar boshchalari bir tomondan suvli muhit bilan, ikkinchi tomondan esa pufakchalarni ichki bo'shlig'i bilan chegaralashgan. Devori lipidlardan tuzilgan bunday dumaloq pufakchalar liposomalar deb ataladi. Mitselalar lipidlardan tashkil topgan mayda sharikchalar bo'lib, ular liposomalardan strukturalarini o'ziga xosligi bilan farqlanadi. Birinchi farq: ular ichki bo'shliqqa ega emaslar. Ikkinchi farq: tashqi suvli muhitdan nanosomalar bir qavatli lipidli devorlar bilan ajratilgan. Liposomalarni shakllanish sharoitlarini o'zgartirib, olimlar uni ichiga devor moddalar, DNK bo'lakchalari va boshqa moddalar kiritish yo'llarini topganlar. Olimlar liposomalarni va plazmalemmalarni devorlarni strukturaviy o'xshashligiga e'tibor berib, ularni o'zaro ta'sirlarini maxsus tajribalarda o'rganishni o'zlariga vazifa qilib qo'ydilar. Natijada liposomalar nafaqat hayvonlar uchun toksin xususiyatiga ega emasliklarini, balki ular hujayra membranalari bilan qo'shilish xususiyatiga ega ekanliklarini namoyish qilganlar. Liposomadan amaliyotda foydalanish uchun qiziqarli jarayon quyidagi tadqiqotlarda kuzatilgan. Liposomani hujayra membranasi bilan qo'shilish jarayonida liposomani ichidagi moddalar hujayrani sitoplazmasiga o'tganini kuzatganlar. Demak, liposoma nishon hujayrani ichiga devor moddalar yoki uni ichiga joylashtirilgan genni yetkazish xususiyatiga ega ekan. Liposomani bu xususiyati bugungi kunda tibbiyot va gen injeneriyasi amaliyotidan o'rin olgan. Ammo olimlarni lipid molekulalarini suvli muhitda namoyon qiladigan xususiyatlariga qaytamiz. Ma'lum sharoitda lipidlar liposomalardan tashqari yana boshqa tipdagi lipidli nanostrukturalar, nanosomalar shakllantirish xususiyatiga ham ega. Olimlar o'zlarining keyingi tadqiqotlarida lipidli membranalar boshqa hujayra nanostrukturalarini, ya'ni mikrotrubkalardan farqli o'laroq musbat zaryadlanganligini aniqladilar. Mikrotrubkalar diametri 24-25 nanometrga teng bo'lgan ichi bo'sh silindrlardir. Ular globulyar oqsil tubulinlardan shakllangan bo'lib, manfiy zaryadlangan. Savol: lipidli membranalar va mikrotrubkalar o'zaro munosabatga kirganlarida o'zlarini qanday tutadi? Bu savolga javob berish uchun olimlar qator tajribalar o'tkazgan. Tajribalardan birida ma'lum sharoitlarda o'z-o'zidan yig'ilish yo'li bilan oqsil lipidli nanotrubkalar shakllanganligi aniqlangan. Tubulin oqsildan tayyorlangan nanotrubkacha nanotrubkaning o'zagini shakllantiradi va u lipidli qo'shqavat bilan qoplanadi. O'z navbatida bu konstruksiya sirtidan tubulin oqsildan shakllangan halqalar yoki spirillalar bilan qoplanadi. Lipidlar va oqsillarni nisbiy miqdorini nazorat qilib, nanotrubkaning holatini o'zgartirish mumkin. Ochiq uchli yoki lipidli qalpoqchalar bilan yopilgan nanotrubkalar yaratish mumkin. Nanobiotexnologiyaning eng muhim yutuqlaridan biri boshqariluvchan oqsil lipidli nanotrubkalar yaratilishi bo'ldi. Membranalarni va mikrotrubkachalarni lipidli qo'shqavatini elektrostatik zaryadini o'zgartirib, nanokonstruksiyalar, ochiq yoki yopiq nanotrubkalar yaratishga erishdi. Bu esa nanotrubkaga modda kiritish yoki undan moddalarni chiqarib olishni boshqarish imkonini yaratdi. Hozirgi vaqtda nanotrubkalarni ichki bo'shlig'iga dorivor moddalar yoki gen kiritib, ularni organizmni kerakli qismiga yetkazib bera oladigan konstruksiyalarni yaratish ustida tadqiqotlar olib borilmoqda. Liposomalarga o'xshab boshqariluvchan oqsil lipidli nanotrubkalar kerakli moddalarni plazmatik membranalar orqali tirik hujayrani aniq bir uchastkasiga yetkazib berish imkonini yaratadi. Biologik membranalar nanotexnologiyalarda. Biologik membranalarni nanokonstruksiyalarda ishlatilishini xilma-xilligi va bu sohada olib boriladigan ishlarning kengayib ketishi
tadqiqotchilar oldiga yangi va yanada murakkab vazifalar qo'ydi. Shunday vazifalardan biri biologik membranalar nanobosmani amalga oshirishda yordam ko'rsatishi mumkinmi degan savolga javob topish bo'ldi. Bu savolga javob topishga birinchilardan bo'lib AQSh va Germaniya mamlakatlarining xalqaro jamoasi kirishdi va ular nanobosmani yoki nanolitografiya usulini asl usulini yaratdi. Savol: Nanobosma usulida hujayra membranalariga qanday joy ajratilgan? Lipidlar xuddi hujayra membranalarini tuzilishida qatnashganlaridek siyoh vazifasini bajaradi. Kremniydan yoki shishadan yasalgan plastinkalarga surtish uchun tadqiqotchilar atom kuchli mikroskopdan foydalangan. Buning uchun alohida tadqiqot sharoiti tanlangan. Muhitni namligini va nano obrazni qurish tezligini nazorat qilib, tadqiqotchilar ma'lum ketma-ketlikka rioya qilgan holda bir necha qavat lipidlarni cho'ktirgan. Lipidlar substrat sirtida cho'ktirilganlarida lipidli qo'shqavatlar hosil qilingan. Lipidlarning bu ikki qavatidagi molekulalar aro o'zaro ta'sirini qaytargan. Lipidlardan nanoobrazlar har xil materiallarda, masalan, kremniy va polistirollarda bosib chiqarilgan. Zaruriyat bo'lganida nanobosma yoki nanopechat usuli yordamida katta miqdorda hujayra membranalarini olish ham mumkin. Tadqiqotchilarning fikrlariga ko'ra, nanopechat usuli hujayra membranalarini qanday faoliyat ko'rsatayotganligini tushunishni osonlashtirish, hatto bunday tushunchani yaqinlashtirish ham mumkin. Buning asosida dorivor moddalarni to'g'ridan-to'g'ri organizm hujayralariga yetkazib berishni yangi usullarini yaratish ham mumkin. Biologik membranalarni modellari va ulardan biofiltr sifatida foydalanish. Biologik membranalar bajaradigan funksiyalarining muhimligi texnik modellashtirish bilan shug'ullanadigan tadqiqotchilar va injenerlarning e'tiborini o'ziga tortgan. Savol: Biologik membranalarni texnik modellarini, ya'ni analoglarini yaratish mumkinmi? Olimlar biologik membranalarning strukturasini va ularni faoliyat ko'rsatish prinsiplarini yaxshi o'rganganlar. Bunday tadqiqotlarning natijasida membranalarni texnik modellarini yaratish imkonini bergan. Yaratilgan modellar biologik membranalarga o'xshab, yuqori o'tkazuvchanlikka, bo'laklarni tanlab o'tkazish xususiyatiga, moddalarni samarali ajratish xususiyatiga, faoliyat xarakteristikalarini barqarorligiga ega bo'lgan. Maxsus yaratilgan teshikchali membranalarga konstruktorlar qo'shimcha aqlli polimerlarni, ya'ni nanosensorlarni ulab chiqqan. Bunday membranalar moddalarni va nanobo'lakchalarni molekulyar darajada bir-biridan ajratish va tozalash xususiyatiga ega bo'lgan. Bunga o'xshagan modellar, ya'ni qurilmalar biologik filtrlar vazifasini bajaruvchi sun'iy organlar yaratish uchun ishlatilishi mumkin. Masalan, sun'iy jigar yoki sun'iy buyrak. Kelgusida bunday aqlli sun'iy membranalar kasalliklarni donor organlariga bog'liq muammosini yechishga yordam berishi mumkin. Biologik membranalarning analoglari sifatida yaratiladigan bunday sun'iy membranalar organizmni suyuqliklarni zaharli moddalar va viruslardan tozalash maqsadida ham ishlatilishi mumkin. Shuningdek, ular yordamida tirik organizmlardan har xil biologik faol moddalarni, gormonlar, vitaminlar kabilarini ajratib olish va tozalash ham mumkin.